Termiz shahrida xalq deputatlari, viloyat, tuman va shahar kengashlari deputatlari hamda kotibiyat xodimlari faoliyati samaradorligini yanada oshirish maqsadida o'quv seminar bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti administratsiyasi bilan birgalikda tashkil etilgan tadbir tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. So'nggi yillarda xalq manfaatlarini ifoda etuvchi organ sifatida shakllangan xalq deputatlari mahalliy kengashlari faoliyatini kuchaytirish va nazorat vakolatlarini kengaytirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Xususan O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmon va qarorlari bilan ham mahalliy kengashlarga qator vakolatlar berilmoqda. Tegishli hududlarni rivojlantirish dasturlarining bajarilishi ustidan nazoratni amalga oshirish, ichimlik suvi ta'minoti va oqova suv sohasida investitsiya loyihalarini saralash, amalga oshirish hamda ularning natijadorligini monitoring qilish masalalari shular jumlasidandir. Termiz davlat universitetida o'tkazilgan o'quv seminar mahalliy kengash deputatlari hamda kotibiyat xodimlarining mazkur yo'nalishdagi faoliyatini oshirish samaradorligiga bag'ishlandi. Ushbu seminar O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati Fan, Ta'lim va Sog'liqni saqlash masalalari qo'mitasi raisi Surxondaryo viloyatiga biriktirilgan senator Odiljon Iminovning ma'ruzasi bilan boshlandi. Unda yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasining mazmun-mohiyati aniq misollar orqali batafsil aytib o'tildi. O'quv seminar davomida mutaxassislar tomonidan mahalliy kengash deputatlari hamda kotibiyat xodimlari faoliyatiga doir qator mavzularda ma'ruzalar tinglandi. Ushbu o'quv seminar mavzulari ya'ni turli sohalarni qamrab olgan, jumladan xalq deputatlari mahalliy kengashlarining deputatlik maqomi to'g'risidagi qonun hamda mahalliy davlat hokimiyati to'g'risidagi qonun mazmun-mohiyati hamda mahalliy byudjetlarni shakllantirish hamda uning sarflanishida bevosita jamoatchilik o'rnini kuchaytirish, yer uchastkalarini olib qo'yish tartibi, fermer xo'jaliklarini shartnomaviy munosabatlar bo'yicha deputatlarning o'rni, bundan tashqari mahalliy soliqlarni belgilashdagi deputatlarning o'rni mavzularda yana seminar tashkil etildi. Bugun deputatlikning ongini, deputatlarning ongini yuksaltirish, ularning mas'uliyat va xalq oldidagi sifatini muhim ahamiyatga hisoblanadi. Chunki har 6 oyda ma'lum bir kvartalda deputatlar xalq oldida hisob berishda ikkita maqsad bor. Birinchidan, mamlakatimizda amalga oshirilgan islohotlarning samarasi, natijalarini xalq manfaatlari nuqtasidan qaratilgani. Ikkinchi masala esa mavjud muammolarni bartaraf etish va mavjud muammolarni hal etish masalalarini hamkorlikda viloyat va tuman shahar hokimlari bilan birgalikda mahalla raislari bilan olib borish o'quv dasturining asosiy mohiyati hisoblanadi. Shu bilan bir qatorda bugungi o'quv seminarida millatlararo mustahkamlik, o'zaro tinchlik, mamlakatimizning yo qo'shni mamlakatlarning munosabatlari, xalqaro tinchlikka bag'ishlangan amalga oshirilgan davlat siyosatining tub maqsadini, mohiyatini xalqqa, yoshlarga tushuntirish masalasi hisoblanadi. Eng muhimi, bugungi seminarda yoshlarning ertaga bo'lgan ertangi bo'lgan ishonchi, ularning kasb tanlashga bo'lgan munosabatining zaminida javobgarlik sporligi va bu javobgarlikka deputatlar mas'ul ekanligi o'quv seminarining asosiy g'oyalaridan biri hisoblanadi. Aytish kerakki, mahalliy kengashlar uchun alohida kotibiyatlarning tashkil etilishi ular faoliyat samaradorligini oshirishga xizmat qilmoqda. Ilgari mahalliy kengash sessiyasi 3-4 oyda bir marta puxta tayyorgarliklarsiz o'tkazilgan bo'lsa, bugungi kunda har oyda sessiyalar 2-3 marotaba o'tkazilmoqda va har bir sessiyada o'rtacha 5-6 masala ko'rib chiqilmoqda. Bugun mahalliy kengashlar doimiy harakatdagi organga aylanib boryapti desek mubolag'a bo'lmaydi. O'quv seminarda ushbu jihatlarga ham alohida to'xtalib o'tildi. Xulosa o'rnida shuni aytish mumkinki, amalga oshirilayotgan islohotlar mahalliy kengash deputatlari hamda kotibiyat xodimlarining faoliyatini takomillashtirishga va yangi bosqichga chiqishiga xizmat qiladi.